Salam kanalı azorları. Yani bugün navbatdagi video dersliğimizi ko'rib o'tamiz. Xo'sh, bu anchadan beri kutilgan mavzu, ya'ni video montajga aloqador. Menimcha video montajchilar anchadan beri kutayotgan bo'lsa kerak. Ya'ni turli video perexodlar bilan ishlash, ya'ni qanaqadir har xil perexodlar bo'ladi internetda ko'zimiz tushib qoladi. Ana shunga o'xshash har xil video transition paklarini bugun sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Xo'sh, bundan nima o'rin olgan? Video transitionlar, turli yana presetlar, cover presetlar, sound effects, ya'ni turli per video perexod transitionlar effektli ovozlari va undan tashqari light leaks, ya'ni bokeh, turli videolarni oldiga qo'yiladigan footage, kichkinagina pak bor. O'sha pakda bugun mana shu to'rt xil narsani ko'rib o'rganamiz. Xo'sh, avvalo agar The Young Filmmakers kanaliga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, a'zo bo'lib qo'yinglar. Videolarni ko'rganda qolaversa ushbu videoga ham like bosib qo'yinglar. Undan tashqari qolgan videolarni ham ko'rib chiqishlarini tavsiya qilaman. Young Filmmakers taqdim etadi. Zuru. Vaqti keldi. After Effects proyektlar bilan ishlash. Ushbu pakni sizlar Telegram kanalidan olishingiz mumkin. Pakni olib, WinRAR'dan shu izlay chiqib olsangiz, quyidagi ikkita papka turadi, ya'ni Transition Old va Updates. Xo'p, Transition Old'da faqatgina tayyor proyekt, Premiere Pro proyekt shaklida yasalgan perexodlar bor. Xo'sh, bu qanaqa ishlatiladi? Hozir buni ko'rib chiqamiz. Misol Premiere ochamiz. Misol uchun men Abrazes qilib 2-3 ta video terib qo'yman. Xo'sh, bu video qanaqa video ko'rmaganlar uchun, agar zborkada ko'rgan bo'lsangiz, men ushbu 3ta kullerdan, RGB kullerdan foydalanganman. Bu esa navbatdagi uz obzor tipidagi o'sha seriyadagi videolarni biri hisoblanadi. Xo'sh, ana endi Transition Old ochamiz. Xo'p, buni ochganda agar sizlar abuchinasini ko'rmoqchi bo'lsangiz, mana ko'rsatgandan tashqari video tutorial kirib ko'rishingiz mumkin yoki footage'da turli uni elementlar joylashgan, buni qochib o'tirishingiz ham shart emas. Endi sizlarga kerakli qaysi formatda ishlatyapsizlar o'zi umuman? HD, mana 1280 720 yoki ana square, ya'ni kvadrat shaklida Instagram uchun ishlatayotgan bo'lsangiz yoki mana aksincha vertikal, ya'ni bundoq qilib aytganda knijniy kitob shaklidagi video bo'lsa buni ishlatishingiz mumkin. Hozir men ishlatayotgan bular barchasi Full HD formatda, shuning uchun menga qulay, hozir bu yerda Full HD format hisoblanadi. Uni shunchaki hamga kopiya qilib qo'ysak bo'ladi. Import mana teleproject va buni bosib qo'ysak okey, bizga ushbu transition perexodlarni import qilib beradi. Kutib turamiz. Xo'p, shu. Ana endi bizga aytyaptiki, bu sazdatili, uni sazdatil ish qilgan paytda uni S Iron kompaniyasidan anaqasi nomi Iron bo'lgan ekan, kompyuter nomi. Shu Iron degan ichida turuvdi. Men hozir bu narsalarni topolmayapman deb ashifga beryapti. Biz uni locate qilib qayerda joylashganligini ko'rsatib yuborishimiz kerak, ya'ni hozir mana bu proyekt pakni izlay chiqganda, qayerda izlay chiqgan bo'lsanglar, o'sha papkani ko'rsatib yuborasizlar. Locate bosib, qayerda joylashgan bo'lsa ko'rsatib yuborasizlar. Mana locate bosib ko'rsatib yubordi, ya'ni kutib turamiz bu fayllar hammasini o'qib olishini. Xo'p, buni o'qib oldi barchasini. Mana bundoq qilib hozir bizga bu main turja shart emas, shuning uchun surtirdim va perexodlar, mana turli tipga oid har xil perexodlar bor. Misol uchun lens zoom. Misol uchun
Xo'sh, bu perexod qanaqa ishlatiladi? Bu perexod ishlatishdan oldin oldirmi? Na sal sekin o'tkizsa qanaqa effekt berishini ko'rsatyapti sizga. Xo'p, ushbu perexod sizlarda ishlamayotgan bo'lishi mumkin yoki qanaqadir boyadagi HP chiqsa, offline yoki bir narsalar boyadagi locate bosib o'rasa, yana bitta eslatib o'tib ketyapman. Ana endi misol birorta transition sizlarga yoqdi deb o'tdim. Shunchaki uni tanlab, okay, mana bu yerga tashlaysiz, mana tashlaysizlar. Faqat shuni e'tiborga olinglar, mana o'rtadagi chizig'i misol mana bu chiziq arentri aynan mana videoni o'rtada ikkita video o'rtasiga tushishi to'g'ri tushishi kerak. Delete qilamiz misol boshqasini olib mana bundan. Degan bo'lsak mana mana shu chiziq o'ng tomonga emas, chapga emas, aynan shuni birlashgan joyga tushsa aynan muddao bo'ladi. Xo'p, hozir ko'ramiz. Nima uchun bizda ushbu nimani ko'rsatyapti? Bizni video nimas sabab mana ham tegida ikkita image bor. Shuni o'chirib tashlasak, mana bizani videoga ishlashni boshlaydi mana. Bizani video uchun tushdi o'sha perexod. Ana endi hozirda buni ishlatish sekretlaridan biri. Ko'pchilikda mana bu narsa yoqib turgan bo'ladi. Shuning uchun bu perexodni mundaq tashlasak, tashlaganda hozir perexod ochib yubordi. Qandaq perexod olib kelib tashlasak, undaq narsa bo'lib qoladi. Bu hech narsaga ishlamaydi. O'rtasiga belgilasam. Buni o'zgartirish uchun ichiga kir. Ikkita image o'chirib tashlab, keyin bu yoqqa qaytib. Mana shunda foydasi yo'q, mana qora ekran bo'lib turadi. Shuning uchun bu perexod ishlatmoqchi bo'lganlar uchun mana bu narsani o'chirib qo'yasizlar. Shundan so'ng xohlagan tanlab olasizlar. Bundan misol mana ham boshqasini ko'ramiz. Turli, ya'ni blur, flat, distort, split, basic, split transition bo'lsa, ichida 16 ta bor ekan har xil. Misolchi mana buni tanlaymiz. Ikkita o'rtasi arenter olamiz. Bu rasmlar kerak emas bizga. Hamza uchun ishladi. Ushbu boyagi mana birinchi popkan ichida hammasi transitionlar hisoblanadi. Bu yerda boshqa hech nima yo'q. Bu nima desa bo'ladi? Bu yangi versiyasi, bu pakka 700 plus ani seamless transition, seamless transitionlarni yaxshi tarafi ichiga eski versiyasini ham yangi update bo'lgan, ya'ni yangilangan versiyasini ham qo'shib ketishgan. Eski versiyasining ichida ham ancha-muncha mana mana buni 30 ta, bunda 50 ta, bunda 53 ta turli transitionlar o'rin olgan. Bittalar boyadagi o'zingizlar ochib ko'rasizlar boyagi nima bo'yicha yoki RGB split bo'ladigan bo'lsa. Misol quyidagini ochib ko'radigan bo'lsak. O'chiramiz, transitionni o'chiramiz. Bu perexod ham ishlatyapti. Ana bu perexodlarni qanaqa ishlatishni ko'rib oldinglar. Endi boyagi pakning ikkinchi popkasiga o'tamiz. Ya'ni update degan popka. Update popkani ochsangiz, buning ichida color presets bor, ya'ni turli rang presetlari. Buni avvalo bu yerga import qilib olishimiz kerak. Uning uchun effects bo'limiga o'tamiz. Presets. Presetsdan shu mishka o'ng tarafini bosib import preset qilamiz. Va import presetsdan update 2.0 color presetsdan mana boyagini tanlab ikki marta bossa mana bizga turli rang nimalarni o'zi tayyor import qilib beradi. Mana shunchaki buni video ustiga tashlab qo'ysa mana xuddi shunaqa rangdagi bizga hosil qilib berdi. O'chirib tashlamoqchi bo'lsak effect controls o'tib allometriyadan o'chirib tashlasa videomiz o'zini holatiga qaytadi. Mana preset ichiga shu barcha nimalar bu yerda yozuvli qismi, как bu yerda rasm qanaqa natija berishi. Presetlar. Presetlarni ko'rdik, color presetlarni qanaqa ishlatilishini, undan keyingi footage buni ochish shart emas, sababi bu mana shape glass bilan shape transitionga titles aloqasi bor narsa hisoblanadi.
Kengisi light leaks. Yani türlü futaj. Bunun için projekti kutamız. Buradan buradan light leaks alıp şunçaki bir yaka import kopya kılamız. Şunçaki videonun üstüne kapı kapı taşı koyamız. Zingaz fakat anakan ozu korumu attı. Futajı videomuz üstüne çüşüşün. Effect controls ke buradan opacity bölümünde normalde screen'i koyamız. Ana şimdi. Ana biz anı videomuz ge anı türlü nurla çüşedi. Agar nurla. Sizdagi silish kim nuri yorug' bo'lib turgan bo'lsa, mana foiz buni pasaytirib qo'ysak bo'ladi. Mana 100%. Mana bu yerdan pasaytirib olasizlar. 35%mi, 50%mi? Videolarga qarab, ja sun'iy bo'lib qolmasin, ya'ni quyosh tushmayotgan yoki qanaqadir nur tushmayotgan joyga bunaqa yorug'lik qo'yib qo'ysanglar, bunaqa flare'larni, ya'ni bir qanaqadir xato narsa bo'lib qoladi ishlatayotganda, shunga ahamiyat beringlar. Bundan keyingisi sound effects. Transition'larga qarab har xil zvukov effektlar bo'ladi. Transition'ga qarab ushbu zvuklarni, zvukli effektlardan o'zingizga xohlagan bittasini tanlab qo'yasizlar sound effects'da. Eng ko'p ishlatiladigan va eng qulay effektlar joy olgan buning ichida. Bundan keyingisi video tutorial, ya'ni agar yana tushunmay qolgan, nima qilgan joylar bo'lsa, ya'ni sazdatil ushbu pakka yig'ib chiqqan odam bo'lsa tutorialni shuni ko'rishingiz mumkin. Undan keyingisi ham ichida alohida shape class va shape transitionlar bor. U qanaqa ishlatiladi? Misol shape transition ochib ko'ramiz. Buni ham boyaga o'xshab okay bosamiz. Locket qilib turib mana boyaga biz updates 2 footage papkasini ko'rsatamiz. Search bosamiz. Okay, kutib turamiz. Xo'p, masalan, shape transition'ni ochsak, turli xil shapeli yana bunaqa turli shapeli effektlar o'rin olgan. Buni o'chirib, buni keyingi videoda shapelarni ko'ramiz. Masalan, shapeli effektimiz bo'lsin. Mana shape transition. Shape transition'ga o'tamiz. Agar sizlarga mana bu sarı rang yoqmayotgan bo'lsa transition belgilab, mana bu yerda tint orqali rang bergan. Biz misol uchun pipetkani olib, bizning videomizda qaysi rang ko'proq bo'lsa, sonra ko'k rang, ko'k rang mendan aniqroq. Okay, mana tintimiz ham ko'k rang, ya'ni transition bilan aniqasi ko'k rangga o'tdi. O'zingizga qaysi rang kerak bo'lsa, mana bu yerda o'sha rangni tanlab qo'yasizlar va bitta xohlagan transitionlarni. Turli yana. Video mishkana borib sekin chiqish narsani bosmasdan chapda o'nga sekin yurgizsanglar qanaqa transition bo'lishini ko'rsatadi. Shunga qarab kerakligini olib ishlataverasizlar. Shape glass ham, shape transition ham shunaqa. Bu sal bir-biridan farqi bor. Ikkalasi ishlatilishi bir xil. Ana undan keyingisi va so'nggisi bizda titles, ya'ni turli yozuvli effektlar. Okay. Titles ochamiz. Xo'p, titleslarni qanaqa ishlatadi? Titleslar shu boyidagi import qilib olinadi. Xo'p, import qilib olgandan keyin, misol uchun bu yerda 20 xil titleda bor. 20 xil titledan birortasi tanlanadi. Misol uchun chapdan sekin mishkani o'nga o'tkizish hech narsani bosmasdan shunchaki qanaqa effekt bo'lishini ko'rsatadi. Shu birorta effekt yoqqandan keyin shu yerda o'zida mishkani chap tarafini 2 marta bosamiz. Mana bizga o'sha effekt ochildi. Sal boshim. Title pack. Boshim emas, title pack degan yozuv ustiga bosamiz. Text rejimiga o'tkazib, title pack ustiga bossak, o'zgartirsa bo'ladi ustiga. So, bizda videomizga mos video переходлар. Motion yozuvini o'rniga so, YFM, ya'ni Young Film Makers, ya'ni video переходлар Young Film Makers orqali degandek,
Sam yazıyor böyle sen. Hı. Yani bir artı efekt yoksa, iki mertte basamaz, önümde açılışı bana. Şundan iki gün, yasa olgan videomuz bana. Neyse yok, ben şimdi polni vergiler. Ctrl yok ki, Ctrl A'nı basamız, Ctrl C, kopya kılıp. V2, yani V2'den başlayıp, tepeye koyup geçiş başlayıp, yani Ctrl V'ni basamız bana. Şimdi, önümde sürü doğrulup koyuşu. Video periyodlar, bye FM. Sağ olsun bu korumayan için Bay FM yazıyorum. Rengini uzgatırsakken böyle de. Bunun için ben bize ben efekt kodamız tint tint nolu Bay FM gibi yaramız. Hop hakkı diyemiz karı git tart. Okey. Yani yazımız kara böyle. Yani koramız kanal çıkıyor. Misal canım. Yok ki. Anlamadan da kılıp seriyle orayın kısayken böyle. Titillarni ana shunga o'xshash nima bilan ko'rib chiqamiz. Xo'p, bu pakimizda shulardan iborat edi. Ya'ni transition oldida eski bo'lsa ham, lekin qulay perexodlarni ko'rdik. Ancha-muncha ichida perexodlar bor, aytib o'taman. Bu 700 ga yaqin transition, ya'ni video perexodlar bor bu pak ichida endi. 700 dan ham ko'proq. Undan keyin updates 2 dan color presetlarni ko'rdik. Lightlik, chiroyli, ya'ni yorug'lik bokehlarni ko'rdik. Sound effects ular o'zingizlar bittalar naqib eshitib ko'rasizlar, qanaqa transition, qanaqa perexodga qarab, joyiga qarab ishlatasizlar. Bundan tashqari yana plus shape va shape glaze degan transitionlar va bizga yana bitta katta plusi xuddi afterda yasalganga o'xshash title effekti, title animationda o'rin olgandi bu pakda. E'tiboringiz uchun rahmat. Video perexodlar, ya'ni transitionlar haqidagi videomiz o'z yakuniga yetdi. Bundan tashqari juda ham ko'plab mana shunga o'xshash video paklar, ya'ni transition paklar bor. Ularni keyingi videolarda orada qo'yib boraman. Transitionlarni paklarni o'zini Telegram kanal orqali olasizlar. Video yoqqan bo'lsa like bosinglar, bu kimga qiziqadigan tanishinglar bo'lsa bu videoni yuboringlar. Bundan tashqari kanalga a'zo bo'lishni unutmanglar. Va agar har doim videolarimiz chiqayotgan har bitta videoni ko'rish nimaqasi xohishi bo'lsa, kanal chatidagi ham qo'ng'iroqchaga bosib qo'yinglar. Shunda sizlarga biz chiqargan har bitta video haqida xabarnoma kelib turadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Charchamanglar. Sog' bo'linglar. Yangi film makers. Taqdim etadi. Zuru. Vaqti keldi. After Effects proyektlar bilan ishlash.